Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, vatandoshlar. Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent yo'nalishi bo'yicha navbatdagi reysli avtobuslarimiz do'stlar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent yo'nalishi bo'yicha primoy reyslarda do'stlar ko'rib turganlaridek, Abu Sohiy avtovokzalidan Muz Avtotrans transportimiz Allah tomonidan qo'yilgan primoy reys avtobusimiz Moskva tomonga hamda Samara, Orenburg, Penza, Rezan shaharlariga kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol bexijolat telefon qilib bog'lanib kelib ketsanglar bo'laveradi do'stlar. Allo adashmanglar, ko'rib turganlaringizda Abu Sohiy avtovokzalidan primoy reyslarimiz amalga oshyapti do'stlar. Allo adashmanglar. Ekranda ishonchli raqamlarga bemalol telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni o'rganishingiz mumkin do'stlar.